Assalomu alaykum hammaga, Shohida pardalarni hurmatli kuzatuvchilari. Biza va nihoyat bo'ldik 7 qat joyni ilib, osib, taxlash ishlarini ham bitirib tugatdik. Xudo xolasa, xomut fasonimiz eng oxirgi fasonlardan biri bo'lgan xomut modeli. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Bu yer o'g'il bolasini yotoqxonasi bo'ladi ekan. Dim chiroyli bo'lib chiqdi. Yana pardasi o'zlarini ham yoqdi. Mana bu tarafda bu yerda ayvonimiz, ayvonini ikki oynasini сплошной etib parda tikdim. Bu yerda бежевый bilan изумруд цвет dan uyg'unlashtirib senorita fasonni tikib berdim. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Tullari pano вышивка li tulladan bo'ldi. Турецкий variant, bemalol yuvib siqib ishlataveradilar, hech narsa bo'lmaydi materiallari. Bu yon tarafda yana складка lari, yaqindan ko'rishlaringiz mumkin, qoshlari Swarovski qosh. Bu yon tarafda eshigi бежевый цвет ni quruq o'zini ishladik, однотон etib. Складка lari yana soldatdan terilib dana-dana bo'lib turibdi. Mana sochoqlarimiz ikki sochoqdan tikib berdim. Mana sifati dim zo'r. Mukammal darajada. Bu yon tarafda qizlarini yotoqxonasi ekan. Bu yerga ракушка fasonni tikib berdim yana розовый цвет da. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Складка lari. Sochaqini молочный makaron sochoqdan tikib berdim. Yana zarli makaron sochoq. Materiali jakard material bo'ldi. Tullarimiz oppoq вышивка li tulladan bo'ldi. Etakini gullari dim shiringina bo'ldi bu pardamiz. Qizlarına mos bo'ldi yana складка lari. Kimdir ракушка deydi, kimdir Kreml fasoni deydi. Ikki xil nomi bor. Yana eshigimiz складка lari dim go'zal bo'ldi. Klientimiz ham dim yoqdi. Pardalar ko'nglimdagidek bo'ldi. Bu yon tarafda yana dalonimiz. Dalonni королевский fasonni tikib berdim yana. Синий цвет da zarli jakard materialidan tikdim. Yana sochoqlari турецкий variantdagi original sochoqlardan. Yana dim chiroyli. Tullari pano вышивка li tulladan bo'ldi yana. Dim chiroyli nasib etsin to'ylar bo'lsin uylarında. Bu yon tarafda yana darvozasi. Darvozasini ham королевский fasonda tikib berdim yana. Dim chiroyli bo'lib turdi. Bagetlarimiz ручной работа, naqshlar takrorlanmas. Bu yon taraf bilan ikki yon tarafini bir xil etdik. Bu yon tarafda yana kuxnyasi, kuxnyasini kiprik parda tikib berdim, truba karnizda. Yoz kunisi oynasini ochish uchun, qulay bo'lmoq uchun ikki tarafa ochib berdim parterlarini, o'rtasini tur qo'ymadik. Bu yon tarafda eshigi, kuxnyasini фиолетовый цвет da xohladilar. Shuning uchun фиолетовый цвет da parda tikib berdim yana. Kadife materialidan eshib kelib. Dim chiroyli. Kiprik parda. Bu yon tarafda endi zal joyi, zal joyini ham королевский fasonda bo'lishini xohladilar. Mijozimizni o'zi tanlab berdi fasonlarni. Materialimiz zarli jakard materialidan bo'ldi. Sochoqlarimiz makaron sochoq, ustida jemchuk monjiqlardan. Tullarimiz yana турецкий variant Swarovski toshli tulladan bo'ldi. Ko'ra etagida вышивка si bor, yuqori однотонный tulimiz. Bir-biri bilan uyg'unlashib dim chiroyli bo'lib turdi yana. Bu yon tarafda eshigimiz. Bu yerdan bagetini ручной работа etdik. Naqshlari. Hali xudo xolasa beri hali endi ko'chib keladi ekanlar. O'zlari Moskvada uy ichi bilan. O'shanda Moskvada o'tirgan yerimda pardalarni, fasonlarni tanlab, zakaz etib tiktirdi Elmira opam. Xudo xohlasa Elmira opam o'zini ham dim yoqdi. Ko'nglidagidek bo'lib chiqdi. Xudo xohlasa endi uyida to'ylar bo'lsin, nasib etsin to'zdirmoq. Yaxshi kunlarga xizmat etsin. Bu yerim endi yotoqxona bo'ladi ekan. Bu yerga turba karniz aytdik. Ikki qatorlatib. Kimda shunday katta объем li заказ lar bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, qabul etaveraman. Bu yerda endi 7 qat joyimiz bo'ldi. Xudo xohlasa, hammasini topshirdik. Yordamchilarim bilan birga hammasini taxlab, osib berdik. Allohni amri bilan.